Assalomu alaykum Vodil YouTube kanali obunachilari. Bugun sizlar bilan Vodil dehqon bozoridamiz. Aytib o'tamiz, Vodil dehqon bozorida yarmarkalar mavjud. Go'sht mahsulotlari, har qanday mahsulotlar mavjud. Yana shu o'rinda aytib o'taylik. Vodil avtovokzalida joylashgan Vodil dehqon bozori bekilgani yo'q aziz do'stlar. Mishmishlarga ishonmanglar. O'z ish faoliyatini olib boryapti, hali hamon olib boradi ham. Mana yarmarka bilan tanishtirib o'tamiz. Sizlar ko'rib turganingizdek, har qanday mahsulotlar, baliq, yog', shakar, un, har qanday mahsulotlar mavjud. Shu o'rinda sizlar bilib, ko'rib va mahsulotlardan foydalanib kelayotgan Kukmara do'konida ham yangiliklar yana mavjud ekan. Shuning uchun shu munosabat bilan tashrif buyurdik aziz do'stlar. Hozir qandaydir aksiyalar mavjud ekan, keyin qandaydir xaridorlar uchun imkoniyatlar mavjud bo'pti. Shuning uchun sizlar bilan hozir kiramizda tanishib o'tamiz. Albatta Kukmara do'koniga manzil o'zgargan yo'q. Vodil dehqon bozoriga tushishingizda shundoqqina o'ng qo'lda aziz do'stlar. O'tgan safar kelganimizda bu yerda avtomat kir mashinalar boshqa edi, albatta sotilib zamonaviyroq 8 kg 6 kg'lik kir yuvish avtomat mashinalari ketdi. Mana hozir xaridor sifatida savollar berib o'tamiz. O'tgan safargi avtomat kir yuvish mashinalari bilan tanishganimizda boshqa narxlardi. Bu narxlari yana ham boshqa bo'lsa kerak albatta. Firmaning. Bu haqida nima deysiz endi? 6 kg'li avtomat kir yuvish mashinasi. Avtomat kir mashinamiz, xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, birinchi narxdan oldin, xo'p, juda sifatli DD motor deyiladi, inverter. Ya'ni tok past bo'lsa ham va baland bo'lsa ham ishlayveradi, tok pastda ham. Inverter motori 10 yil garantiya beriladi, birinchi deyiladi. Stabilizatsiya deydi, nima edi? Shunaqa. Stabilizatormi nima? Ha, o'zini, ya'ni bu umumiy motor deyiladi, o'ziga tok past bo'lsa ham, baland bo'lsa ham o'ziga moslashtirib. Mana shu 6 kg. Shu, imini shunda, shunaqa. Buni sizcha 8 kg. Bunda ham xuddi shunaqa inverter motor, bunga ham 10 yil beriladi. Faqat kilogram ko'proq bunda, 8 kg. Baraban juda katta bo'ladi. Qarang, ichini ochishdi. Ya'ni mana aziz do'stlar, bu Stuart Litton kirib ketgan kir mashina bo'ladi. Shuningdek yangi chang yutkichlar mana bunda. Bu albatta kir mashinalarimiz uchun oborib berish xizmati va o'rnatib berish xizmatlari bepulmi? Ha, bormi o'rnatib berish? Albatta, o'rnatib berishlargacha bepulda beriladi kir mashinalar uchun. Ha, albatta o'rnatib beriladi. Ba'zi ularimiz 3 million 890 ming so'm xofmi? Bularga ham o'rnatib berish va 3 million 800 ming. Va kir mashinalarimiz uchun har doimgidek bepulda sushilka sovg'a qilamiz. Sushilkani ham olasiz. Sushilka. 2 ta sushilka. Bepulda beriladi. 2 ta sushilka. Siz uchun. Shu kir mashinalarni o'rnatib berish xizmatlari. Bonus sifatida degan. Bepulda ham qilinadi. Garantiyalar 10 yil, 3 yil. Mana aziz do'stlar, hozir xaridorlar bilan suhbat qurmoqda. Kilo, 6 kilo, 10 yil, 3 yil, har xil turdagi kir mashinalarimiz bor. Mana chang yutkich haqida gapirayotgandik endi. Chang yutkich bu qaysi davlat ishlab chiqargan buni? Vietnam, Samsung. Bu narxi qancha? 1 million 130 ming so'm bu qopsiz, stakancha sifatida ishlab chiqarilgan. Mana. Ha. Stakanchali deyiladi. Mijozlarimiz yaxshi biladi buni. Mana ishlab chiqargan buni bilan. Buni sizchi? Buni esa Ziberg firmadan bunday ham stakanchasi bo'ladi. Bu orada o'sha kirlarni, suvlarni shunda to'plash mumkin. Hattoki bu yerda suv tortish mumkin. Gilam yuvsa ham bo'ladi endi. Mana sovuq hali chiqib ketgani yo'q. Hurmatli butun O'zbekiston ahli, O'zbekistonimiz sovuq kunlari endi kirib kelyapti, albatta mana. Bular narxi qanchadan? 149 ming so'm. 149 ming so'm. Bularda ham bular skidkalari va sovg'alari bor. Har bir skidkalari, sovg'alari bormi? Albatta. Bular
De garantiyasi bo'ladimi bular? Garantiya bo'ladi bularda ham imkon qadar. Bizda shunaqa holatlar bor. Qaytarib olib kelinsa olinadi, yangisi beriladi. Ha, o'rniga. O'rniga. Mana aziz do'stlar, bu har qanday magazindan emas. Buchi. Qo'limiz ham 5 talik qovurg'a pechga maslinli sistemada ishlaydi. Ha, yo'q-da. Antifriz deydimi nima deydi? Ha, shunaqa. Bular o'sha, bular pol avtomat. Pol avtomat kirishlarimiz. Displan parashok beriladi har biriga. Displan ni parashok beriladi. 9 kg. Funksiyalari o'sha suv va har xil holatdagi narsalarni nima qilish kerak bo'ladi? Shuncha murakkab ham emas. Murakkab emas, ichi temir bo'ladi asosiysi. Quritish. Quritmam kerak. Albatta. Har xilidan bor, pol avtomatlarda ham xuddi shunaqa xizmatlar bor. O'rnatib berish va oborib berish bepulat. Va sushilka ham bepulat beriladi pol avtomatlar uchun. Ha, sushilka aziz do'stlar. Qadr oslab turibdi, albatta egasini kutib. Ikki etajga mana rasmlarni ko'rib turibdilar. Sizlar bilan endi do'konga tashrif buyuramiz ichkariga. Kukmara do'koniga kirdik mana aziz do'stlar. Do'konda o'zgarish bor. Yorug'ligimiz ozgina pas ekan. Mana ko'tarib oldik. Bu idishlarga tagimalar uchun 20% chegirmalar ketyapti. Skidka qilib beriladi. Bu ash tevasi qator hammasi komplekt. Komplekt bo'ladi. Bitta pastdagi sana bitta komplekt bo'ladi. Bag'da ham olishingiz mumkin. Bu tarafda ham bor. Bular dona-dona sotilmaydi? Yo'q, dona sotilmaydi. Mijozlarimizga agar takliflar bo'lsa, dona ham sotiladi. Ha, kelishilgan holda. Kelishilgan holatda bo'ladi. Imkon qadar bor, bunday holat Yana qanday chegirma, qanday bonuslar? Yana chopperlarimiz uchun 15% chegirma bo'ladi. 198 000 so'm eski narxi, 169 000 so'm skidka narxi bo'ladi. Bu ham mijozlar. Hop, 2 litr bor, 159 000 so'm. 3 litrlarimiz 169 000 so'm. Har biriga skidkalar va o'sha nimalar chegirma, chegaralangan o'sha tovarlar shoshilib olib qolishlaringiz mumkin. Ana aziz do'stlar, chegirmalarni ko'rib turibsiz. Mana narxlarni yaqindan ko'rsatib o'taman. Yana hop, tifalimiz ham 15% skidkada. Hop, narxi 39 ming so'm. O'zi 48 ming so'm sotilgan, 39 ming so'm hozirgi kunda berilyapti skidka holatda. To'kpas bo'lsa ham tezda qaytadi xon tifallar. Va butun tovarlarga 10% chegirma. Xohlagan tovar hammasiga. Hammasiga 10%. 3 xil tovardagi mahsulotlarimizga 20-15% holatdagi chegirmalarimiz. Aziz obunachilarimiz, aziz kuzatuvchilarimiz, meni bir narsa jalb qildi va o'ziga tortdi. Uyingizda ko'p erkaklarimiz tuxum qovurish, karcha qovurishdan boshqa narsani bilmaymiz, mana tayyor xamirda mana bunday lamon ichkis kelsa. Lamon qilib beradigan apparat ham mavjud ekan. Solamiz bunga. Nima, yana ancha imkoniyatlari bor buni. Va Hindistonda kinolarda ko'rganingizdek mana bunday hashamat yorona ko'rinadigan choynakmi bu? Yo'q, bu zamzam suv uchun aynan. Hop, 12 ta nimasi bo'ladi. Hojiga borib kelishgan o'sha hoji onalarimiz va hoji otalarimiz uchun chiqarilgan narsa. Aynan zamzam suv zamzam uchun. Zamzam suv uchun aynan. Ana. Hurmatli do'stlar. Bu narxi 398 ming so'm. 398. Juda sifati yaxshisidan og'ir qalin 12 kishilik bo'ladi. Ha, jaranglashib. Haftunkorona. Ha, endi doimgidek albatta Kukmara do'koniga kirgandan keyin Kukmara qozonlari bilan yana bir tanishib o'tamiz. Boya surishtirganda bu original ekan Kukmarani. Bunisi prostoy. Endi narx-navosi haqida bir bilib o'tamiz. Buni narxi 240 ming so'm, kukmaraniki. Original. Original bo'lari, mana 240 sm o'zi ham. Hop, bularimiz 240 ming so'm. Endi solishtirishingiz mumkin. Bu narsamiz, bu ham xuddi shu razmerda. Hop, buni narxi 66 ming so'm. Buradilar, e'tibor beringlar, narsa olayotganda. Narx-navosi. Qaysi firmadan ishlab chiqarilgan? Iloji boricha Kukmara firmasidan. Olingan yaxshiroq deb o'ylaymiz. Yana shu o'rinda aytib o'taylik do'stlar. Kukmara bu. Kukmaraning ma'nosini hozir do'kon
yurtimizdan so'rasam, aytib o'tdi. O'zingiz ayting, nima? Hop, kukmari endi kelib chiqishi, endi kukmar rayoni bor Rossiyada, o'sha zavodi kukmar rayonida joylashganligi uchun kukmari logotipi qo'yilgan. Rossiyaniki, sof Rossiyani mahsuloti, do'stlar. Mana misol uchun O'zbekistonda Vodil, Farg'ona tumani bo'lsa, unda ham xuddi shunday kukmara tumani mavjud ekan. Shu nom bilan chiqqan ekan aziz do'stlar. Kasturlargacha bor kukmarani. Har xil turdagini olib kelib qo'yganmiz. Va kukmarani svistok cho'naklari bor, ko'rishingiz mumkin. Hushtak cho'naklari. Albatta. Har bir kukmara zavodidan chiqqan mahsulotlardan bor deb o'ylaymiz. Bular skavorodkalari, kukmarani skavorodkalari qopqoqsiz va qopqoqli holatda chiqadi kukmaradan. Bu qopqoqsiz, bu qopqoqli. Albatta. Ana do'stlar, qisqacha bo'lsa ham tanishib o'tdik. Yana qandaydir savollar bo'lsa, albatta kukmarani Telegram bot qanday? Kukmara idishi. Kukmara idishi deb Telegram botlarida orqali savol-javoblar qilsangiz ham bo'ladi va do'kon ma'muriyatini telefon raqamlarini qoldiramiz. Hech qanday muammosiz o'zingizlarga qanday savollar qiziqtirsa, telefon qilib bog'lanib, savollar berishlaringiz mumkin. Va onlayn savdo qilsa ham bo'ladi. Albatta. Bespulotni dostavkalarimiz va onlayn o'sha savdolar hozirgacha yurib kelyapti. Bespulotni dostavka va onlayn. Butun mahsulotlarga bespulotni dostavka, hurmatli mijozlar. Ya'ni nima jetonmi, nimadir? Albatta, bizada hozir aksiya o'yin ketyapti. Har bir xarid uchun bespulotni jeton beriladi. Xo'p, jetonda jetondan maqsad har bir o'sha o'zimiz uchun har bir xarid uchun birdan olishingiz mumkin. Sizga beramiz albatta. Orqa tarafiga ism, familiyasi va jeton raqami yoziladi. Har 2 oyda bir marta bizda o'yin o'tilyapti. O'yin ham o'sha bu orqa kim ism, familiyasi? Mijozda. Ism, familiyasi va jeton. Xarid qilgan insonni. Albatta. Nima xarid qilsan qat'iy nazar, bitta qoshiq xarid qilsa ham bespulotni jeton beriladi va jetonda o'sha 6 o'rinimiz bor. Tifal terimizlar, chop yerlar o'yiladi. Mana aziz do'stlar, chegirma shu jeton ham orqali pechat bosilar ekan. 29 ming so'm. Skitkalari bor. Mana xaridorimiz darrovgina keldi. Opa, kukmara haqida biror narsalar bilasizmi? Yo'q, bilmayman. Menga ashinnan osonroq qilib bering. Nechta nona kerak? Ashi bitta nimada ko'rmanaga olib borsa bo'ladimi? Bo'ladi, albatta bo'ladi. Ana do'stlar, 119 ming so'm. Grafin nabor. 6 ta stakanchik, bitta grafin nabor. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, hozir sizlar bilan jeton haqida tanishib o'tdik. Xarid qiling, varqasida jeton olar ekansiz. Hozir nima istaymi? Hozir bu opaga jeton berasizmi? Albatta. Bular arzon sotishadi. Nima, portali mi istaymi? Portali bilan. Aytaraqsa, 6 talalari ham bor. Shuni axtarar bo'lgan. U kichikroq bo'lganligi uchun narxi arzonroq. Mana 6 tali ekan. Ashini bering. Ushani bering. Ashini bering. Mangiz nechta? 33. Mana aziz do'stlar, hozir jeton yozishdan, jeton narxasiga nima qanday qilib olishni guvohi bo'lamiz. Albatta, ilk xaridorimiz mana hozir syomka jarayoni bo'layotgan ayni paytda ilk xaridorimiz kelib, mana xarid qilyaptilar. Hozir guvohi bo'lamiz. Ular tovarlari arzon, sifatli. Mana xaridor tomonidan bildirilayotgan fikrlar. Xarid qilishga arziydimi axir? Arziydi. Har doim mashinaga kelib biz xarid qilamiz. Tovarlari yaxshi, muomalalari yaxshi. Xo'p, birinchi jetonimiz beramiz mana, xudo xolasa. Xo'p. Is families? Bozorboyeva, Xolidaxon. Bozorboy va Xolidaxon opamiz birinchi jeton sohibasiga aylandi. Mana bunda pechat. O'zlashtirish mumkin bo'lsa ekan aziz. Albatta, shuning uchun asosiysi pechat bilan. Nima qilamiz buni? Bu hozir bizda aksiya ketyapti, sizga tushuntiramiz.
Bizde birinci oranımız için tifal terimizi alışız mümkün. Tifal terimizini. O tifal terimizi koyuladı birinci oran için. O ikinci oran için 3 litre çöp bir. İkinci oran için 2 litre çöp bir. Ve tifal terimizle oynayın. Ne kadar oynayın için buldu. Siz o işi oyunda oynayın buldunuz. Harit kısız buldu. Pulga olamam mı? Yok. Harit kısız her bir harit için 5 platlı jeton verilir. Hazır olamam mı? Yok. 1-2 ayda bir martı oyunumuz utkazılardı. 2 ayda eğer siz haritte jetonu kupaytırın ama haritte aşırı. Narsa yana olamaz. Narsa olamaz. Kaysi kaysi kereyi bulsa narsa olamaz. Sizde 5'te jeton bulsa misal. Jetonis, jetonis oynanadı. Kaysi bir omatli rakam kese 6 rakam olamadı. 6 rakamdan bittiyse eğer siz birinci oran 6 rakamsa bizge birinci oran neyi tifal verilir. İkinci oran gel. Diğerimiz üçüncü oran gel. Mesela tifal. Çöperlerimiz bu. Rahmat. Her bir harit için 5 platin jeton verilir. Nima harit kılıçtan katli nazar edin. Katli nazar verilir. Bir nakas kütüle mektedeyim. Albatta, albatta. Ana aziz dostlar, özellikle guaha buldular. Yendi güzel sitam etmemiz. Kirliler jetonlarını kopartırlar. Ve bana bunu sorurlar. Ege buyurlar. Sizler bilen. Jeton toplayasınız. Vadil YouTube kanalı buldu. Hazır sizler bilen. Kukumara dükkanın taşkarısına çıkarmış dostlar. Bana aziz dostlar, kukumara dükkanı. Taş kolatlı. Canile sağ olsun. Sizler bilen tez orada yine görüşemiz. Sizler bilen aytib o'tganday, Vodil YouTube kanalı oldu. Bizden ayrılaşmayla ve kuzatışta devam ediyle.